assalomu alaykum barchaga sizlar bilan bugun turg'unov feldorbek sizlarda bir aniq gapni aytishni joiz deb bildim ya'ni qanaqa temada ya'ni o'sha qabriston temasida gap ketib qoldi na bir post chiqardim qabriston haqida ya'ni shu qabristonga ajratilgan ya'ni qabristonga deb qaror chiqarilgan asaka tumanga yangi qo'yilgan lag'maniy tarafdagi bilsanglar yoritqichlar bor nima deydi стalba temirli stalbalardan qo'ygan o'shandan oshganlari bor uni qabristonga qo'yamiz deb qaror chiqartirishib qabristonga olib borishib o'sha yerdan e, sotib olmoqchi bo'lib o'sha amaldor valomadlar ularni bilaman e, lekin bunchalikka boradi deb o'ylamgandim nima uchun amaldor deyapman bu yerda oddiy fuqaro hech qachon unaqa qaror chiqartir bu narsa faqat amaldorlarni qo'lidan kelishi mumkin o'shaning uchun amaldor deb aytdim ya'ni o'sha menga telefon qilib bu haqida ma'lumot bergan odam ham kimligini menga aytib bo'ldi buni kim usida turganini xullas toshkent dedim telefon bo'ldi a desam mana shunaqa holat bizani qabristonga ajratilgan anaqa b qaror chiqartirishi ular sotib yubormoqchi deb menga xabar berishdi keyin men bu bo'yicha tuman hokimi bilan asaka tuman hokimi bilan bog'landim asaka tuman hokimiga mana shunaqa mana shunaqa holat desam hozir dedi pomoshnigim shug'ullanadi bu ish bilan darrov dedi rahmat bir qattor ogohlantirish qilib aytib qo'yganingizga deb endi pomoshnik chiqqan turbek aka deb asaka tumanida hokimiyat pomoshniki o'sha odam bilan svaz qilgan gaplashgan ko'rishgan haqiqatdan bu qabristonda bo'lmagan eng qizig'i u temirlar ya'ni o'sha qaysidir temir sotadigan qanaqadir metal baza deyiladi shu metal bazada turgan holatda aniqlangan sotb ayogan joydan olingan o'shani qaytarib qabristonga olib kelib berishdi lekin bu bunchalikka boradi deb man u odamni unaqa deb o'ylamagandim ya'ni qanaqa o'ylamadim bilardim endi qitminligini boshqa lekin bunaqa qilib bu qabristonni deb anaqa qilib nomini qilib pul qilish bu talon taroj qilish bu prezidentga xiyonat qilishini tushunmagandim bilmagandim buni xudo xohlasa keyinchalik ochiqlayman bu narsa shunday qolib ketmaydi avval konkret mana hozir fakt bilan boshqa bilan aniq ma'lumotlarni kameralardan hamma ma'lumotlarni olyapman sekin sekin bu narsa albatta buga tushib boryapti bu fakt qilib fakti bilan chiqaraman bu narsani o'sha bilsin bu shunday qolib ketmaydi bu sen o'zingni o'zing ye endi ko'rayotgan bo'lsang ham farqi yo'q siz demayman seni sen deyman chunki sen shunga loyiq odamsan shuning uchun sen deb gapiraman kim bo'lishingdan qat'iy nazar ko'rasan bu videoni 100 foiz ko'rasan lekin men senga nisbatan hurmatim yo'q seni ko'rsam nafratlanishni boshladim o'sha ikki kishi bor bu yerda aniq ikkita odam bu bitta odamga emas o'sha ikkovingni ham ko'rasan kanalni kuzatasan bilaman yuz foiz o'shanda ko'rishasan bitta narsaga hayron bo'lyapman qanaqa qilib shunaqa qabristonni anaqasini yeydigan odamni olib kelib qanaqa qilib rahbar qilib o'tirgizib qo'yishgan men shunga hayron bo'lyapn tushunmayapmanda shu narsani nimaga nimaga bizga faqat talon taroj qilib shunaqa yeydigan shunaqa odamlar kelib o'tirishi kerak nimaga bizada halol bunday npo ishla asaka tumanida rivojlaniman bitta narsani to'g'ri qabul qilish kerak man tanqid qilaman boshqa qilaman nima uchun shu asakamiz shu o'zim asakani farzandligim uchun asaka tumanimiz e, rivojlansin shu ko'rsin ya'ni biza man toshkentga boraman u yerga boraman bu yerga boraman ularni sharoitini ko'raman to'g'risi havas qilib kelaman nima uchun meni o'zimni tumanimdagi nima to'sqinlik qiladi shunaqa sharoit yaxshilanishiga nimaga hamma bitta narsaga pul endi mayli eski ishlarni qo'zg'amaylik eski ishlarni gapiradigan bo'lsak ko'p narsalar umumiy mana shu aqlimni taniganimdan beri endi man aqlimni tanigan bo'lsam bilgan bo'lsam undan oldin aralashmagan bo'lsam lekin juda ko'p e, kim nima qilsa xohlaganini yeb ketib boshqa qilib shunaqa holat juda ko'p bo'lgan ekan endi bu, yani, bu narsani eski narsalarni kavlashtirish işte, keragi ham yo'q deb o'ylayman sababi bo'lar ish bo' bu, e, bo'ldi birovga yomonligimiz yo'q lekin -ke, bundan keyin unaqa bo'lmaydi xudo xohlasa mana har bitta pul qayerga sarflanadi nima qiladi byudjeti puli endi yeb ketish bo'lmaydi xohlasanglar ishlanglar xohlamasanglar ishlamanglar mayli endi shu bitta narsaga g'ashim keladi nimaga bizada shunaqa bir halol bir odamda o'tirib anaqa qilmaydi endi bilmagna bilmaysiz m tuman hokimidaman tuman hokimligidandi ko'rdim tuman hokimiga qilsam даже tuman hokimini xabari yo'q edikan bu ishlardan umuman oladda umuman olganda ko'p holatda murojaatlarimiz juda ko'p asakada hal qiladigan ishlarimiz juda ko'p ya'ni endi xudo xohlasa bir ikkita proyektlarimiz bor bu proyektlarni keyin amalga oshgandan so'ng gapirib o'taman buni batafsil birgalashib bir bir yoqadan boshqarib bir nimadir qilishimiz kerakda mana asaka tumaniga o'zinglar bittaitta mehmonlilar bo'lsa olib kelolasizlarmi olib kelolmaysizlar hamma yoq' dabdala bo'lib yotibdi asfalt dabdilar mana qishda ko'rdinglar chirog'imiz bo'lmadi даже gazimiz bo'lmadi endi <prizites> menda shu bitta maqsad shu asaka xalqim shu asaka tumanimi e, boshqa joylardan kam qilmaslik niyatim agar mana shuncha davlat prezidentimiz Ager, Dafna, pul ajratyapti agar hech kim talon taroj qilmasdan shu pulni unumli o'rniga joyiga sarflaganda menimcha asaka tumanimiz ancha obod bo'lib ketardi hozirgi holatda ko'p boshqa tumanlarga nisbatan asaka tumanidi o'ta ahvoli chatar to'g'risi mana lюboy odamni olib keling qayeriga olib borasiz mana sizlarga savol qayeriga olib borasiz o'nqir cho'nqir asfaltga olib borasizmi qayeri bor bitta keladigan joy shu yaxshi baxtimizga choyxona zovonlar bor o'sha yerga olib chiqasiz o'sha yerda yedirasiz ichirasiz bo'ldi u h bu aylanadigan ko'ridigan bunday anaqa семейный aylanadigan joylari yo'q bu yerda yo'qda manaqa kimda mana aytinglar qayerda bor mana bog' mana bog' tuzuk quruq ishlamasa bog'da yarmi somvor bo'lib yotibdi bir anaqalari yo'q bo'lsa nima qilish kerak mana qayerda biz aylantirgan olib bora olaymiz qayerda biz bemalol семейный oilaviy do'stlar bilan bunday dava chiqib bemalol anaqa qila olaymiz mana o'zinglar tushuninglar kichkina zijillashgan joy lekin asaka tumanda tadbirkorlar ham boru hammamiz mana ishlaymiz endi bu gap bilan tadbirkorni bo'yniga qo'yish emas tadbirkor demoqchieman soliq to'laydi o'sha soliqni pullari o'zi nimaga sarflanadi men tushunmayman qayerga ketadi shu asakani solig'ini pullari prezidentimiz aytganu u soliqni pullari o'sha mayda tadbirkorlikni ko'paytirish o'zingni shaharingni o'zingni tumaningga sarflash degan gaplari bor menhech tushunmayapman shu narsaga nimaga ketadi nima qiladi endi kavlashtiraylik e, desam to'g'risi meni endi ish joyim borligi uchun ish bilan bo'lib uncha anaqa qilolmayapman lekin bu narsalarni baribir tagiga yetish kerak bu narsalar o'zidan o'zi bekorga yo'q bo'lib qolmaydiku kim kimdir yeb ketmaydiyu bu narsani buni asaka tumana tüməm, asaka tumanga sarflash kerakku bitta bitta avtostoyanka qurish kerak asakaga автостоянка ya'ni mana bitta narsaga ochiq oydin baho beringlar moshinani turish mumkin emas joyga qo'yib qo'ysangiz asaka masalan rasmga olib ketadi sizga jarima keladi to'g'rimi turish mumkin bo'lgan avtостоянкаi yo'qu qanaqa qilib yo'q joyga iloji yo'q o'sha mumkin emas bo'lgan joyga qo'yar qo'yarekanda demak uning uchun bitta avtoстоянка kerakmi yo'q kerak emasmi mana men shu narsaga tushunmayapman ha uni bir to'rtta beshta avtoстоянка qurib moshinalar turargohini qurib turib a keyin turishi mumkin emas degan joy deb turib jarima qilsa bo'ladiyu to'g'rimi avtostояnkasi yo'q boshqa joyi yo'q umuman yo'q qayerdan nima qiladi umuman tushunib bo'lmayapti to'g'risi lekin xudo xolasi mana endi hozir mana prezidentimiz asaka tumaniga tashrif buyuradi degan gaplarni de işte eshityapmiz ko'ryapmiz endi bilyapmiz xudo xolasi endi prezidentimizni kelishini kutamiz shekilli keling deb bir yanli murojaat qilib chiqamiz shekilli bo'lmasa bu asakamizni cho'tirib то men ko'zim yetmayapti masalan bu yerda to'g'ri boshida hokimni gapirdim tuman hokimi lekin tuman hokimi ham byudjetda pul yo'q bo'lsa hech nima qilolmaydi u ham qo'lidan kelgancha iloji yo'q harakat qilyapman deyapti endi harakat qilyaptimi yo'qmi men ko'zim bilan ko'rganim yo'q lekin o'zini gapi bo'yicha uni ancha gaplari hozirda anaqasi bor ya'ni planlari yaxshi shu asaka tumanga nomimni qoldirib ketish niyatim bor deganday qildi ya'ni harakati bor endi xullas endi unga biz ham yordam berishimiz kerak e, harakatini kuchaytirish kerak yana ko'p temalar bor buni sekin sekin birma bir gapirib o'taman xudo xohlasa mayli sog' bo'linglar salomat bo'linglar ishlarga omad